akalar, ukalar, sizlardan iltimos shu rasmlarni tarqatib yuboringlar. Shu ikkala bola kechqurun xufton vaqtlarida uydan shunday sababsiz chiqib qolishgan, qanday yo'qolib qolganini ota-onasi ham bilmayapti, hech kim bilmayapti. Ko'rganlar, bilganlar bo'lsa aytib yuboringlar, gruppalarga iloji boricha tezroq tarqatib yuboringlar Allohning yo'lida. Assalomu alaykum. Asaka e'lonlar bozori. Sizlardan iltimos, yana bir marta bolam rasmini tashlanglar. Iltimos, sizlar orqali bolamni topsam, sizlarni bir umr duo qilaman. Meni bolam mana bugun 4 kun bo'ldi. Yo'tirligini bilmayapman, yo'q, boshqasini bilmayapman. Iltimos, sizlardan yana bitta tashlanglar. Yana bitta e'lon beringlar. Ko'rganlar bo'lsa ajoyimas. Allohim, kimidir diliga solib qo'ygan bo'lsa ajoyimas. Sizlar orqali iloyim bolamni topsam, sizlarni bir umr duo qilaman. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Iltimos, sizlardan. Men onasiman. Birodarlar, aziz singillar, opalar, Alloh uchun tarqatinglar shuni boshqa gruppalarga. Alloh dedi: "Ey odam farzandi, sen yaxshilikni niyat etar ekansan, men o'sha niyatingni qilgan zahoting senga o'sha yaxshilikni to'la komil savobini beraman." Ketida aytadi. Bordi-yu o'sha qilgan niyatingni amalga oshirib, o'sha amalni qilib qilsang, 10 dan 700 gacha, 700 dan oshiq savob beraman deydi. "Ey bandam, gunohni niyat qilar ekansan, men senga u gunohni yozmayman" der ekan. "To uni qilmaguningcha, agar qilsang, unga bitta gunoh qilding deb yozaman." "Ey bandam, huzurimga tog'larcha, ummonlarcha gunohlarni qilib kelsang, tavba qilsang kechiraman" dedi. Qur'oni Karimda Alloh taolo La yayasu min ruhillahi, Alloh taoloni Alloh taolodan, ya'ni faqatgina kofir qavmlar noumid bo'ladi deyapti. Biz noumid bo'lmaymiz. Hattoki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, mana tabiatni orasida o'tiribmiz. Qiyomat qoyim bo'lsa va sizlarni qo'llaringda bir ko'chat bo'ladigan bo'lsa, dunyodan quyosh chiqib turgan bo'lsa, qiyomat boshlandi desa ham ko'chatni ekinglar deyapti. Bu dunyodagisi emas, hatto qiyomat bo'lib dunyo tugayotgan kuni ham yaxshilikdan to'xtamash kerak. Alhamdulillah, hammasi ziyorat qilishdi. Ota-onamiz, ukalarimiz, men katta farzandman va xosatan mana shogirdlarimiz juda ham chiroyli muomalada bo'lishdi. Balki men o'ylayman, shular ko'p narsaga sababchi bo'lib, tuzalib ketishligimizga sababchi bo'ldi. Alloh taolo hammasidan rozi bo'lsin.